Hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugungi yangi videoda sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Anchadan beri yangi video joylay olmadim. Buni albatta sabablari bor. Avvaliga ta'til oldim. Keyin esa hayotimizda katta o'zgarishlar bo'lib o'tdi. Ulardan bittasini videoni oxirida bilib olasiz. Hozirgi videoni esa ancha oldin olib qo'ygan edim. Baribir joylashga qaror qildim. Bugun birgalikda juda ham mazali taom tayyorlaymiz. Albatta qilib ko'rishingizni maslahat beraman. Ozgina расхламление уборка qilamiz. Olgan narsalarim bilan bo'lishaman va hayotimizdan lavhalar ham bo'ladi. Ungacha sizlarga yoqimli tomosha tilab qolaman. Oldingi videolarimda aytgan edim, bolalarimni basseynga olib borishimni. Hozir esa oz bo'lsa-da yutuqlari bilan, natijalari bilan bo'lishmoqchiman. O'g'lim basseynni oldiga kelishga ham qo'rqardi. Lekin ko'rishinglar mumkin, o'zi bemalol sho'ng'ib, chuqur suvda ham suzishni ancha o'rganib oldi. Bu meni albatta xursand qiladi. Qizim ham uje suvdan chiqisi kelmay qoldi, qo'rquvi yo'qoldi ancha. Bunda trenerini ham katta mehnati bor albatta. Shu orada trenerimizga ham katta minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Har bir bolani tilini topib, individual yondashganda shunaqa mazza qilib mashg'ulotlarga shoshilib keladigan bo'ladi bolalar. Hozir tovuq filesidan bir taom tayyorlamoqchiman. Курица в сливочном соусе с грибами. Menga birinchi kerak bo'ladi tovuq filesi, ikkita file olganman. Buni tuxumda, panirovkada bulab pishirib olib, shnitsel qilib, keyin sousda dimlayman. Sousiga menga qo'ziqorin kerak bo'ladi, piyoz, slivki, qaymoq yoki smetana kerak bo'ladi, и sir. Hozir qanaqa qilinishini ko'rsatib beraman. Ishimizni boshida tovuq filesini ingichkaroq qilib to'g'rab, marinovka qilib olamiz. Qolgan masalliqlarni tayyorlaganimizcha ancha tuzlari, pripravalari o'tib turadi. Tovuq go'shtini oila a'zolaringiz soniga qarab hisoblab olasiz. Videoda ko'rsatilgandek qilib kesib olamiz. Keyin esa yoqtirgan pripravalaringlar bilan marinovka qilib olasizlar. Men tuz, murch va paprika ishlatdim. Quritilgan chesnok soselar ham mazali bo'ladi. 2 dona tuxumga ham tuz, pripravalar qo'shib yaxshilab chayib oldim. Chuqurroq tarelkaga qilsanglar, bulash osonroq bo'ladi. Endi skоворodkamizni gazga qo'yamiz va avval tuxumga, keyin panirovочный suxariga bulab, keyin qovuramiz. Boshidagi video olinmay qolibdi, lekin ko'rishinglar mumkin, tuxumga, keyin suxariga buladim. Olovimiz o'rta bo'lishi kerak, slishkam past emas, slishkam baland emas. Yaxshilab har bir bo'lagimizni chiroyli rang kirguncha qovurib olamiz. Bu orada sousimiz masalliqlarini ham tayyorlab oldim. Shampinyon qo'ziqorinlarni shunaqa ingichka qilib butun kesib olamiz. Piyozni ham maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Piyozini ko'proq qilsanglar, sochniroq bo'ladi. Har bir shnitsel bo'lagimizni yaxshilab qizartirib pishirib olamiz. Pishgan tovug'imizni qog'oz salfetkaga olsanglar, yog'ini kamroq oladi o'ziga. Keyin esa boshqa idishda sousimizni pishiramiz. Ozgina yog'ni qizdirib, piyozni o'lgunicha pishirib olamiz. Uni ketidan qo'ziqorinni ham qovurib olamiz. Unaqa maydalab tashamanglar. Ozgina o'lsa bo'ladi. Tuz, murch, paprika soldim. Xohlagan pripravalardan qo'shishinglar mumkin. Masalliqlarimiz spetsiyalar bilan bir-biriga aralashib, yumshab pishganida keyin slivki qo'shamiz. Slivkini o'rniga smetana yoki uy qaymog'idan ham foydalansanglar bo'ladi. Agar ozroq bo'lsa, ozgina qaynagan suv qo'shib yuborsanglar ham bo'ladi. Sousimiz qaynab chiqdi. Bu orada toza quruq idishga qovurilgan shnitsellarimizni terib olamiz va ustidan sousni quyamiz. Taomimiz почти tayyor. Endi tovuq bilan sous bir-biriga mazasi o'tishi uchun buni dimlaymiz. Xohishga ko'ra qizigan duxovkaga 20 minutga qo'ysanglar bo'ladi. Men skоворodkada past olovda 20 minut dimlab oldim. Keyin esa ustidan eriydigan sirlarni shunaqa sepib oldim. Buni yoniga xohlagan garnirlarni pishirsanglar bo'ladi. Pyure bo'ladimi, guruch, bulgur yoki kartoshka fri, o'zingizlarning xohishinglarga qarab tayyorlasanglar bo'ladi.
Ovqatim ham tayyor bo'ldi. Yoniga guruchdan garnir qildim. Shunaqa qilib, tayyor bo'ldi. Yoniga guruchdan garnir qildim. Xohlagan garniringlar bilan tortsanglar bo'ladi. Hozir endi buni kesib ko'rsatib beraman. Hozir sizlar bilan xaridlarim bilan bo'lishmoqchiman. Bolalarga kuzga yangi kiyimlar olgandik. Ko'pchilikka bunaqa rubrika qiziqarli. Shuning uchun sizlarga ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Usmonga bog'chaga kiyimlarni yangiladik, chunki bo'yi cho'zilib, kichkina kelib qoldi, ancha kiyimlari. Bunga ko'proq oldik. Manaqa 3 ta bir xil anaqa oldik, long sleeve, yengi uzun. Qisam yaxshi kачествоda, kurtkalarning ichidan kiygani. Kuzga, qishga yana boshqa olamiz flisoviylaridan. Bu hozirgi noyabrgacha bo'lgan havoga. Уже bizda ancha salqin tushdi. Yomg'irli havolar boshlandi. Shunga shunaqa yangi uzun narsa kerak edi. Buni bilan birga kiygan mana ishton oldik, nachosli. Ishtonlari bor boshqa, shu yetadi deb hozircha buni oldik. Yaxshigan issiqqina. Bunaqa dvoyka oldik. Buni nima deydi, plushovoy deydimi, momok material. Rosa ham qalingina, yaxshi ekan. Dvoyka bu. O'ziga rosa yarashdi. Yarashimli narsa ekan. Ikkitadan futbolka shortik oldik. Yangi gruppaning ichida kiyib yurgani. Bilyolar oldik. Maykalar hali kelmadi. Nutrishishkalari keldi. Yaxshi ekan, kачествоsi ham, printlari ham chiroyli, o'g'il bolalarga yoqadigan. HB yoqdi menga. Asmoga olgan eng katta покупкаларimiz bu shu kombinezon bo'ldi. Bu kuzgi kombinezon. Bu yerda havo salqin, shamol bo'ladi. Shunga bolalar ko'proq shunaqa kombinezonlar kiyib yurishadi. Shundan tanladim. Ichlari ham qalingina. Birinchi qorlargacha ham bemalol kiyib yursa bo'ladigan kapishonli mana. Zamoklari esa yaxshi kачествоda va daltalkivoyshi, yenglari ham mana issiqqina. Cho'ntaklari bor ekan. Shunaqa obufiga taqib qo'yadigan stripkilari ham bor. Bitta shapka oldik yangi bunga. Yuqaroq HB shapkasi bor. Shunisi ham bitta bo'lsin qalinrog'idan deb buni ham oldik. Qishda balaklavali shapkalar kiyadi, bo'ynlarini ham yopadigan. Kuzga bu bo'laveradi. Bitta shim oldik. Bu ham nachosli shim Asmoga. Yana bolalarga obuvlar oldik. Hammasi har xil firma bo'lib qopti. Asosan biz shu Tommy firmadan olamiz. Rosa kачествоsi ham yaxshi. Bolalarim tug'ilgandan boshlab shu Tommyning etiklarini ham, bosanoshka, tufelkalarini ham kiygan. Yaxshi, bizga yoqadi. Bular biz hammasini Teskimirdan oldik. Hozir fokus to'g'rilansin. Bu Asmoniki. Ichlari ham qalin, yaxshi. Kuzgi botinka bu. Qorgacha kiyadigan. Bu Usmonga. Bunaqa bolotniy xaki rang kurtkasi bor. Shu bilan birga kiyadi deb bunaqa rang tanladim. Buni ham ichlari qalin, yaxshi. Bunaqa sandalik oldik. Buni gruppaning ichida kiyib yurgani oldik. Chunki bolalar obuvda yurishadi. Yaxshi ekan, orqalari ham anaqa to'g'rilanar ekan. Regulировать qilsa bo'ladi oldilarini. Yengil, yaxshi kачествоda ekan. Endi qani kiyganda ko'ramiz. Kelinglar endi birgalikda уборка расслабления qilamiz. Hozir sezonniy kiyimlarni chiqarib olib qo'yapman. Kiyilmaydiganini, issiqroq havoga moslarini qilaman. Bu ishni har sezonda ob-havoga qarab bajaramiz. Albatta, har sezonda hech bo'lmaganda bir hafta oldin havo isib ketishidan yoki sovib ketishidan oldin kiyimlarimizni saralab olsak, vaqtimiz ham tejiladi va kerakli paytda shoshib qolmaymiz. Bunaqa paytda men hamma kiyimlarni bir joyga olib, 3 turga bo'laman. Birinchi turga keyingi sezonda kiyiladigan, to'g'ri keladigan hamma kiyimlarni solaman. Albatta bolalarni razmeriga qaraymiz. Bolalar juda ham tez o'sadi. Shunga qarab olib qo'yaman. To'g'ri kelmagan kiyimlar ikkinchi turga o'tadi. Bularni albatta holatiga qarab ajratib olaman. Buni
men jiyanlarimga yoki muhtoj odamlarga berib yuboraman. Kichkina kelgan kiyimlarni saqlashdan keyingi farzandimga olib qo'yay degan narsalarni men to'g'risi qo'llab-quvvatlamayman. Shunday qilib ko'rganman. Chaqaloqligidek shirin kiyimlarini olib qo'yay deb keyingi farzandimni chiqarganimda yoki berib yubormoqchi bo'lganimda kiyimlar dog' bo'lib qolgan. Uni keyin u dog'ni hech qanday sredstva bilan chiqara olmaysiz. Faqatgina kiyimni uvol qilganingiz qoladi. Undan ko'ra kerakli odamga, muhtojroq odamga yoki qarindosh urug'larga berib yuborgan yaxshi deb o'ylayman. Kiyimlarni joy egallab saqlagandan ko'ra keyingi farzandimga bundan ham chiroylilarini kiydirish, olib berish nasib qilsin degan yaxshi niyatda hozir olib qo'ygan narsalarimizni boshqa odamlarga berib yuborganimiz yaxshi. Uchinchi va oxirgi guruhdagi kiyimlar bu yaroqsiz holdagi kiyimlar bo'ladi. Bularni men hech kimga bermayman. Bunaqa yaroqsiz holdagi kiyimlarni chiqindiga tashlab yuboraman. Juda ham holati yomon, yirtilib ketgan yoki dog'-dug' bo'lib ketgan kiyimlarni men yaroqsizga ajrataman. Kiyimlarni saqlashda videoda ko'rganingizdek vakuumli paketlardan foydalanaman. Agar sizda saqlagani shkaflar, joylar ko'p bo'lsa, taxlab ilib qo'yganingiz yaxshi, lekin joy kamligida shunaqa paketlar rosa ham qo'l keladi. Bularga kiyimlarni taxlab keyin pilsosda havosini chiqarib yuborsa, ancha ixcham bo'lib qoladi va joyni kamroq egallaydi. Chemadanda narsalarni solishda ham biz shunaqa paketlardan foydalanamiz, chunki gabariti kamayadi ancha narsalarni. Shunday qilib kiyimlarni ham ajratib oldim. Ayni damda kiyiladiganlarini dazmollab ilib qo'yaman, qolganlarini ajratganlarimni kerakli qo'llarga berib yuboraman. Mana dazmollab tayyorlab oldim. Hamma narsani joylab, kadr ortida bu yerda Usmonni kiyimlari, bular qalinroq, bularni bog'chaga kiyadi. Bular Asmoniki bo'ldi. Bu yoqda mana bir paket kichkina kelib qolgan narsalar, o'tgan yildan qolgan. Endi bularni boshqa jiyanlarimizga berib yuboramiz. Bu yoqda mana Usmonning narsalari bo'ldi. O'zi shu yerda turardi. Bu dazmollanmaydigan kiyimlarni shunaqa qilib taxlab qo'ydim. Bu yoqda bilyolari turadi. Yozgi narsalarni olib qo'ydim, hozir kerak emas narsalarni. Bu yoqda mana verniy одеждалар to'plandi. Asmoniki, Usmonniki, o'zimizniki ozgina. Yana ishimiz rezultati bugungi bu mana shu bir paket yaroqsiz narsalar. Bular endi chiqindiga ketadi, birovga berib bo'lmaydi. Bularni ham ajratib oldim. Bu kurtkani yuvib beraveradiganiga qo'shaman. Shu orada sizlarga zo'r bitta rekomendatsiya bermoqchiman. Shunaqa yangi tush olgandim. Kapsula Bicolorniki, вообще zo'r ekan. Oldin kabaret ishlatardim. Vivian Saboniki, u ham rosa yaxshi tush. Ko'zimni atrofini qora qilib qo'yasdi. Men allergiyam bor bo'lganiga rosa ko'zlarim ishqalayman. Shunday pandaga o'xshab qolyapti. Yaxshi tush lekin. Buni rozovisidan ham ishlatganman, hozir bormikin. Tashlab oldim shekilli уже. Rozovisi ham yaxshi. Yaqinda shu tushni ishlatib ko'rdim, lekin meni ko'zimga tushmadimi, allergiya berdi. Bu battar ko'zimni achishtirdi. Shunga eng yaxshi variant men uchun hozircha shu. Buni faqat issiq suvda yuvsanglar ketar ekan, terma tush ekan. Issiq suvni yuvsanglar ketadi. Mitselarnida ketmaydi yoki ishqalaganinglarda ham ketmaydi. 1,5 kun turdi shu ko'zimda. Rosa ham haqiqatda aytganchalik bor ekan. Screenshot qilib olsanglar, ishlatib ko'ringlar olib. Assalomu alaykum hammaga. Hozir biz Novosibirsk aeroportidamiz. Xudo xolasa uyga uchib ketyapmiz. Andijonda Xudo xolasa keyingi videolarni olaman. Bugungi videoni bo'lsa shu kadrlar bilan tugatmoqchiman. Hozir biz aeroportda registratsiyada turibmiz. Shuncha odamlar очередьda turibdi hali. Endi pasportni kontroldan o'tib ketamiz keyin.
oq yo'l tilab qo'yinglar. Xudo xohlasa keyingi videolar домашний, andijanskiy, o'zbekskiy bo'ladi inshaalloh. Allohga omonatlar. Keyingi videolarda kutib qolinglar.